Zapravkada mashinamizni qorni to'yguncha avazli ukamizni iltimosini bajaramiz. Beryoza daraxtini shoxlaridan sindirib keling degan edi. Sindirib olamiz. Bu o'sha hammomda ruskiy banya deydi-yu. O'sha banyada bu quritilgan shaklda o'zimizni supurgiga o'xshatib orqaga uriladi. Paletga solib qo'ysak ukamiz xursand bo'lib qoladi. Aziz kuzatuvchilar, Taliyatda edaman. Ayni paytda ayrim sabablarga ko'ra bojxona omboriga kirishga majbur bo'ldim. Gap shundaki, Yevropadan O'zbekistonga ketayotgan yuk mashinalarini, demak, vaqti bo'ladi 14 kun ichida, demak Polshadan chiqqan yuk mashinasi yoki Litvadan chiqqan yuk mashinasi O'zbekistonga yetib borishi kerak. Agar shu orada yetib bora olmasa nima bo'ladi? Texnika buzilib qolishi bor, boshqasi bor. Shunaqa holatlarda nima bo'ladi desa, o'sha tugaydigan kuningizga yaqin qolganda qaysi hududni boshqona omboriga yaqinroq bo'lsangiz, ana o'sha hududga borib turib murojaat qilinadi. Tushuntirish xati yozilinadi. Texnik holati yoki bo'lmasa shu sabablarga ko'ra manzilimga belgilangan muddatda yetib bora olmadim. Shu sababli muddatini cho'zib berishingizni so'rayman mazmunida. Demak, ariza topshiriladi. Kelib, men ham ariza topshirdim. Faqat 14 kun emas, menga muddatini 8 kunmi, 9 kun bergan ekan xolos. O'z muhlat bilan yetib bora olmasdim. Shuning uchun mana Taliyatiga kelib, tamojni omboriga kelib, muddatimni cho'zdirib oldim. 23-chislagacha, demak, muddatimni cho'zdirib oldim. Lekin chegarada ham 10 km o'chirdi. Balkim borishimga bu o'chirtlar kamayib qolar. Agar o'chirdi shunaqa 10 km bo'lsa, yana ulgimay qolsam iloji yo'q. Keyingi kiradigan manzilimiz, demak, Qozog'istondagi biror bir yaqinroq boshqona omboriga kirish bo'ladi. G'ulom aka men aytib keldim-da, g'ulom. G'ulom aka. Samara yaxshimi ekan, Samara? Shahar chiroylimi ekan? Go'zalmi ekan? Navigatorga ishonib, g'ulom aka bilan Abdushkur aka Samarani bir aylanib chiqishdi. Perexatniki bitta ekan aka. Qo'yoring, qo'yoring, perexatniki bitta ekan baribir. Mana shu yerdan baquvvat qo'yamiz endi. Iloji bo'lsa tindiramiz chiqib. Keyingisi 420 km'dan keyin. Uralskiyda. Ha, Rossiyaning oxirgisi shu. Samara qalay ekan Samara? Chiroyli chiqarmikan? Aytib bering Samarada nimalar ko'rdingiz aka? Hamma Samarani aylanimizni bu akalarimiz. Shunda Samarani ichi bilan kvartalani dechoqlar. Nomlar davrasi bilan petyorichkalaridan chiqib kelishdi-da. Aka men mashina navigatorini ochib olib yuraman endi o'zim. Men sizni mashina qulatmayman, shu qilgan. Men sizga rahmim kelib qulatibman-a men sizni. Aka men navigatorni ochmabman, qo'rqib ketdim. Yo'q, so'kin yuboraman, ayting olmasin. Aziz kuzatuvchilar, Samara haqida taassurotlaringizni aytvoringlar. Aka, tez nima aytib turishingiz? Ha? O'chirib yormasa agro tushdi dedingiz. Bo'ldi, o'chiring, bo'ldi, o'chiring. Bo'ldi. Asabim buzilib, zato shahar ko'rdingiz. Shahar. Domni ichiga kirib qoldim. Anam bizni na shahar ko'rmagan. Shahar ko'rmadingiz, biz aylanib obyezdniy bilan o'tdik. To'xtang, to'xtang. Ya, aka, ko'ring, hali Samaradagi so'nggi zapravkamiz inshaalloh
Keyingi zapravkamiz Qozog'iston Respublikası Uralsk oblasida bo'ladi do'stlar. Qozog'istonga qarab yaqinlashyapmiz. Harakatlanish zo'r. 2 km masofani 4 soatda bosib o'tdik. Bu yog'iga endi tezroq o'tsak Sardor akamizning suhbatini olamiz hozir. Buxoro viloyatidan. Sardor aka, bormang. Assalomu alaykum. Sonlar yaxshimi, tuzimisiz? Tuzimisiz, sog' salomat. Sizlar yaxshimi, yaxshimi? Siz qanday, charchamayapsiz ishlar bilan? Rahmat. Vallohga shukr, yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. Vallohga shukr. Sardor akamiz bizga virus qildi. Esinglarda bo'lsa, oldingi safar gazni, perexatnik masalasini ko'targan edim. Olgan edim, perexatnikim bor, lekin orqadan zakaz qildik pensiyadan. Biz kelganimizdan keyin topildi. Sardor akamiz olib kelib berdilar mana orqamizdan. Allah razı olsun. Sardorik uşap durun, bir de görsün böyle şunu. Yangi gene? Yangi nav. Mene. Bir de zor narsa da bu. O çıratlayam ki bayağı bitti bir de. Lekin yaş yürü yapın Sardorik ya. Zor yürü. Bir yürüyende 500 metre yürüp koyduk orada. Açığımız çıkıp oldu. 500 metre. Ben de senin de yürüp vardık. Buhara'dan siz Sardor Ege? Kayırdan siz? Gıcdoğan'dan. Gıcdoğan'dan mı siz? Oo, Gıcdoğan'dan. Gıcdoğan'lık abunatçılarımız. Assalamu aleyküm. Doğaymi abunatçılarımızdan Şavkaykem. Allah'a da assalamu aleyküm sizge. Tüzüğümüzsüz. Sallar cahsın. Ben de sizi... Zemlak. Zemlak edin sana. Zem, Gıcdoğan, Buhara'dan. Buhara, Gıcdoğan'dan mı? Belki görüşkendir siz bir akamızla. Oralı hududga chiqib oldik Nitralkaga Rossiyadan. Bu yoqqa endi Qozog'istonga kirib olsak. Lekin zo'r bo'ldi. Kelganimizda 6 km o'chiritdi. Soat taxminan 4 larda kelgan bo'lsak 1 da abitan kelgan soat 1 da 6 km'lik masofani bosib chegaradan to'liq chiqib ketdik. Жена постоянно. Жена его пил. А я чё? А скидать что-то дозволлармы сгидем Lekin do'konlarni hali hamma tomonidan mana shunday ekan. Qozog'istonda Uralskidamiz. Tor qilib qo'ygan ekanda do'konlar bilan to'lib yotib turgan. Ishlamasi ham do'kon qilib qo'ygan ekan. Mana o'zi aka, mana mana aytaman. Do'stlar, sizlarga bir narsani aytib o'taman. Viza kartamizda demak, pul yetishlik ozgina muammo bo'ladi. Balans ko'rayman birinchi. Qo'lma qo'l aqsh oldi deyapti. Bo'ldi, o'xshadi. Aziz do'stlar, muammo shundaki, demak biz viza kartamiz orqali Qozog'istonda zapravka qiladigan bo'lsak, demak O'zbekiston fuqarolari uchun, umuman Qozog'iston fuqarolaridan boshqa fuqarolarga
yoqilg'ini narx qilma 450 rubldan 450 qozoq tangasi pul beradi. Endi gaplashib yo'li bor, hamma joyda men nuqta bo'ladi. Gaplashadigan bo'lsak, naqd pul berishimiz kerak bo'ladi. Naqd pul olishimiz o'zgina muammo bo'ldi. Bank bank. Bo'lichi. Bu nomi. Biz bermadi, bu bank ham bermadi. Mana shu bankni yechib beramiz endi. Keyin. To'rt xil bankni ham yechib ko'rdik. 250 qanchadan? 220 dollardan yechdik. Yana yechishimiz kerak. Mashinamizda demak yoqilg'i ekan. Yechdim mashinaga yoqilg'i olishimiz uchun. Yaxshina pul bo'lishi kerak oldim. Xo'p, boshqa bankdan ichkariga chiqamiz endi. Bu sizlar. Lojib olishi oldinglarga naqd pul olib kelsanglar shu yaxshiroq. Abdushukur aka. Gelin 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 doğruz gelin. Dostlar kelinglar doğru so'rliq qilamiz. Uralis ketamiz. Dazvollarimiz olsa keyin yuramiz. Sal kutib qoldik endi transportlikni. Hamma transportdan qochib yursa biz transportni rosa quvladik. Kecha ham topa olmasdan to'xtang to'xtang deyodam o'tib ketib qoldi. Xullas keldik hozir dokumentlarimizni topshirib qo'ydik. Dazvollarimiz yozib bersa yo'limizni davom ettiramiz. Yaxshi ya? Sunaga rahmat sizga. Tojikiston to'g'risi. Tojikiston nima O'zbekiston? Bu o'zi aslini olganda qip qizil chiqdi, lekin quyosh yaltirab ko'rsatyaptimi? Aziz do'stlar, atrofdagi metan zapravkada mashinamizni qordan to'xlab oldik. Avtobuslar uchun zapravka. Bu yerga kelmoqchi bo'lganlar iloji boricha prisep bilan kelmanglar. Biz mana prisepimizni uzib, stankaga qo'ydirib kelganmiz. Qo'ymaydi ichkariga agar prisepinglar bo'lsa. Shuning uchun 2 marta yurish qilgandan ko'ra prisepinglarni uzib, xotirjam kelaverasizlar. Lokatsiyasini tashlab qo'yaman. Olish bunlarni olib qo'yaylik. Eshikni olib boring, sizga daftmasmi? Yo'lni qaraylar. Do'stlar, zapravkani qo'ldik. Esinglardan chiqmasin, hamkasblar. Atrofga kelib, metan zapravkaga kirmoqchi bo'lsanglar, prisepinglarni mana bu krukdan ozgina o'tganda ikkita stanka bor, shu yerga uzib, xotirjam kiringlar. Yoqqa borib, shahar ichida prisepni uzadigan joy topolmasdan qiynalib qolmanglar. Baribir shu yo'l bilan o'tib ketasizlar.
Stay checker opka. Yüklerimiz bir tomon yog'ib qolgan silindrovka bo'lganligi uchun hozir mana traktorchiga aytib iltimos qilamiz. Oldida vilkasi bor ekan, frontalni traktor ekan. Ye? To'xtamadi-yu? Gittik. Başka topamız indi. To'xtamadi. Mayli, endi birorta bir frontalni pogrushchi topamiz. Shuni orqasidan. Pogrushchi gaplashib qo'ydi hozir Abdushkur aka. Metan zapravkaga kirib, mashinalarimizni gazni to'ldirib chiqdik. Yukni, demak, bir tomonga qishib ketgan edi, shuni pogrushchi orqali surib, boshqatdan tortamiz yaxshilab. Agar muammoni hozir bartaraf etmaydigan bo'lsak, O'zbekistonga kirishda presepkach plomba ilinadi. Plomba ilingandan keyin mabodo jasliq yomon yo'llarida agar yanada xavfliroq og'adigan bo'lsa, plombani yetishlikka ham imkoni bo'lmaydi. Mana bir tomonga kelib qo'ygan yuklarimiz mana qaranglar-da. Hozir tayyor qilib qo'ydik. Abdushkur aka pogrushchida gaplashdi-yu, faqat obet qilgani ketgan ekan. O'zi rejamizda ham bor edi bu narsa, bir Rossiyadan chiqishimizda shuni bo'lalashtirgan edik mana. Bu tomonda oralı masofa keng, bu tomonda qolmagan mana, qishib ketgan. Menda ham o'tish ahvol. Mende ham shu ahvol. Qishib ketgan bir tomonga og'ib. Inshaalloh muammoni bartaraf etib olamiz endi. Mana bu yoq tomonni ko'ringlar-da. Aziz do'stlar, pogrushchi keldi. Orqa tomonlari yomg'irlarimiz ochib oldik mana. Qishiganlik darajasini ko'rishingiz mumkin. Yo'z ochilyapti aka. Aziz, ochilaver. Yo'q, ochib qo'ydim. Yo'q, yana ochib turilyapti, ko'ryapsizmi? Xorazmlik akamiz. Ismingiz kim aka? Rishod akamiz Xorazmdan. Biz nima ish qilasiz aka bu yerda? Kamaz qaydasizmi? Qaysi mashina? Aha, suramiz. Hozir daryoni qanaqa qilamiz? Pogrushchida bunday qilamiz aka. Aka, ismingiz kim sizni? Rashid aka? Ha, Rashid aka. Uni ochaymi, ochmaymi? Yo, ochamiz uni. Rashid aka. Hozir buni polnisi yechib olamiz-da, Rashid aka. Siz mana shu atrofga bunday ko'vishingizni qo'yib yerib turasiz. Remont ustidan qo'yaverasiz, farqi yo'q o'shida. Tirab tursangiz bo'ldi. Biz qolgan remontlarni bo'shatamiz. Bo'shatganimizdan keyin siz suraverasiz, remontlar boshqa tortib beramiz, xo'pmi? Nima deysiz? Itarib turgan vaqtda farq beradi-da, mana qarang. Ha, siz itarib ushlab tursangiz bo'ldi. Qayqa. Ha, balon berdi mana. Uyimizni olib ketaverar ekanmiz, zo'r ekan.
30 milyon 20 adam ekem aytadı. Qon başırtılıb getgan ekan. Başladı endi. İtarış menga. Nariya qiyam. Çıket yaptı. Kaçı? Kaçın çi ağa? Ayt türü. Abro ayt türü. Ayt ki. Ana kare. Sal kötarin. Kötarin az yine. Sal kötarsın. Oldu. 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 Ana. Aha. Oh. Aha. Oldu. Oo zor. Zor. Zor geldi. Endi tepasini. Salaroqni. Emir yaxshi. Ey! Sal mandaroq. Sal o'ngroq qolaring iloji bo'lsa. Aha. Bo'ldi. Qarab tur orqani, orqa tomondan o't. Zor, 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 kelavering. Davay. Vo! Vo, malades. Yana ozgina. Qoladi. Pasini yaşını pası. Yani o şarı pasını. Yani 15, 20 metre pas. 20. Sekin. 10 santimetre pas. Remen tortmayın mı abi? Bir yolu. Remeni geçeceğimiz orada. Oralat geçti ortası tarafı ötemez. Tamam pas rok. Sel pas rok. Oldu. Tamam. Sırayın. Ha. Aha. Oh. Oldu. Oldu. Oldu, oldu, oldu. Zor. Endi tepasi ne ozgina? Ha, tepa. Tepani endi. Tepani. Qo'ttasi joyda. Bir xilda, bir xilda. Voy, maladets. Bo'ldi. Hop. Mana, men. Ke, qochib turgan. Keng, siz chapa. O'nga. Ke, bismillahirrohmanirrohim. Ha, bo'ldi, bitta yetadi. Qanday şey? Ha. Ha, kel. Kel şef. Biroq küç. Ha, pastgami? Ta, tepadan, ha. Ha. Akalar. Ish qilaylik. Remillarimiz hammasi tepadan bo'lganda qorni chiqib ketishiga sabab bo'lyapti bu. Remenni ikkitasini pastdan olamiz. O'rtadan olib berishimiz kerak. Men ikkitasini tortmasak bo'lmasdi o'zi. Hop, ikkitasini tortib qo'ydik-a. Bu tepani qarang, qochgan. Tepadan o'tgan remenni ikkitasini shib, boring ayting, ashuni ham bersin. Eng tepasini. Eng tepasi turibdi tepasi. Remenimiz ozlik qilyapti. Remen yaxshi aka, ikkita remenni qonidan bersak, ko'rdingizmi? Yarim yetib turadi. Qanchalik ushlab turibdi? Va aşını şöp tursun. Aşını şöp. Kaçıncı remen ekan? 1 2 3 4 5 6 7. A sarı da yana tortaylik, billa, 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 billa. Ha. Qani? Ey, billa, billa. 1 2 Ay, qorayni tortildi xolos. Ha. Yana dicha bersin. Ona remen dicha. Abdushukur aka, o'sha yangi remenni yechingda, men hozir plastmassa chiqib ketib qoldi. Aha. Yechdiyaptimi? Yechvordi, yechvordi. Bo'ldi, zo'r chiqdi. Abrorbek? Hoqa. O'zingizcha tepasi, o'zingiz ham, mana o'shaqa ekan. Bo'ldi. Kengirat. Ey, naringni ochib olaylik. Ketdik. Hozir bu itaruvdi, aqa ketdi. Yana qaytib ketdi. Ariqlarni ham tortsin o'ziga. Bo'p, tortorsin. Bo'g'iga bab qonidan bermasak bo'lmas ekan. Yarimigacha muvozanatni ishlaydigan bo'lsa, qomidagi muvozanatni boshqarib qo'yish kerak. Voy maladets, qarang. Voy maladets. Ey, ash bunday tursin, tursin. O, to'xtating. Bo'shganmi? To'xta. Billa, billa, billa. Qani? Nadan. Bo'lsa. Kengiz. Bormi yana? Bormi?
Aha. Abror Bey, mana shu ushlab turing. Bo'ldi, mana shu turibman, davay. 300 yetmasa ayting. Men. Berib turing, berib turing, berib. Kiring, kiring, kiring yoniga. Alishkir aka. Yoniga. Yo'l buni ortib tortilmaydi endi. Yarim ta olinglar. Qarang. Ha, ikkovi bitta. Yo'q. Bo'ldi, bo'l, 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 bo'ldi. Majburlamanglar, uzib olasizlar. Nagrus ketgan tomonni ham shu degandingiz. Ani qaytdi, ko'rdingizmi? Qaytdi, ha. Abror Bey. Bu yana bitta do'q-do'qni yana qaytib ketadi. Endi o'shaning uchun endi qiladigan ishimiz bo'ldi. Remondni ikkitasini olamizda. Qornidan o'l ikkinchi yerdan o'tamiz. Hozir, ha? Ha? Davay yechaylikmi? Bu oldi kerak emas uju. Mana, bo'ldimi? Ey, bo'ldi. Keldi ana. Ashkir aka. Ara qizg'iz, ha? Qaysi tomonga yeshilib qo'yganini ko'ringa, to'g'rilab olaylik-a. Ana. Ormaylar, chachamaysizlarmi? Chachamadim. Nevaralarimiz keladi. Men unga ruxsat bering, 2 raga shunday farzim o'qib olay. Peshim bo'ldimi? O'tib ketdi-da. Bu vaqtda o'qish kerak-da o'zi. Bismillahirrohmanirrohim. Nima qilamiz? Tortamizmi? Nima qilmoqchisiz? Shuni tushuntiring. Mana aytdim, bitta urasiz. Ya yaxshi-ya, kerak emas. Mana shu yerda turibsan, ey. Ha, ha. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Kerak emas, olaversin yangini. Ha, bo'pti. Oling, oling. Kelavering. Qo'ymay tursin. Hozir. Bo'ladi. Qo'ymaladingiz, bo'ldi. Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Ko'chirib tursin. Yangini chiqaramizmi? Chiqaring. Hoz, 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 hoz. Mana shu qornida o'tib qo'yamiz-da. Qo'llaringda remeng 12 metrli standart. Ha, ha, o'shandan. Oling. Pastiga, pastiga, pastiga. Qorda o'tib ko'ramizmi? Tek kishilari. Bunda qorda foydasi bo'ladimi? Bu navol kuchli bo'ladi tortsak. O'shaning uchun sal nimaroq olamiz-da. Remeng orqaga, oldiga o'ngikidi-yu. Orqaga ketmaydi-yu. Aha. Mana hozirgi holati. Remlarni boshqadan tortdik. Bo'ldi. Zo'r bo'ldi inshaalloh. Endi yangi mashinani ham. Hali ayol yetmagan bo'lsak. Anami? Qoching. Qoching. Ketdiga akalar. Zo'r chiqdi mana. Ya tentin temi, temi. Taxtalar bor tiqamiz. Remlarni olib qo'ying, har tomondan. Keyingi mashinamiz navbat. Mashina qurib. Meni mashinamda yukini o'rta qismigacha juda ham yaxshi holatda turibdi. Faqat shu orqa qismi ketgan. Orqa qismini mana qornidan bir marta o'tkizganligim ham foyda bermadi. Voy, bo'ldi. Bo'ldi. Yana ozgina surib qo'ying. Yana ozgina. Bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi, zo'r. Abror, ha? Remes. Ha, hozir. Ashina, ey. Tushirib tur, jicha ikki qator teparoq olsa, qarang. Tagini olib yuribdi. Sal teparog'ini olasizmi? Orqaga qaytarib turib. Ha,
Az kotorda iki kotorda tepede ne olsun? Ha, ozgina tepaga ko'taring endi. Orqani ko'raylik-da. Orqani buni tagini keltirsak yana yaxshi bo'ladi deyman. Mana amaki qarang. Onu yoni chiqib ketib qolib qarang, ikkinchi qodor ana. Mana. Mana qarang, mana. Yop turing-da, ko'rasiz, mana. Abro yoping buni. Qornadan bersa, mana bo'shatda yer qo'y. Limon kamaz mishat qiladi hozir. To'g'ri. To'xtay, stop. Sal teparoqdan itarish kerak, ana olish kerak uni, yog'ochlarsa nozikmi, nima? Olib turing. Chiqaramiz. Sinatda bilasiz, olib turing. Aka, mana yerdan sursin shuni. Mana yerdan sursin. Hozir surdirdim-ku. Mana mana yerdan, bu yerdan surmadi hali. U birinchi qatormi? Uchala mashinani ham yuklarini, yog'ochlarini to'g'rilab tayyor qilib qo'ydik. G'ulom akamning mashinasini yopib ham bo'ldik tentini. Qolgan ikkita mashinani yopib qo'ysak endi. Kuzatuvchilar, yuklarimizni to'g'rilab bo'ldik. Kuletchani kirgandim yuklariga. Assalomu alaykum. Obunachimiz mana. Akalarni qo'llab-quvvatlab turinglar. Rahmat dinglar. Men Alloh taolay yetkazdi ko'rdim. Rahmat o'zingizga. Akalar shu yerda ishlar ekanlar mana. Ha, shu yerda ishlar ekanmiz. Xorazmdan. Ha. Sizlarga borasiz Xorazmga. Xo'p, beshga ko'p qo'yinglar, layiqlar bilan. Rahmat. Kichik patkichiklar. Qo'llab-quvvatlab. Rahmat aka. Xursand bo'ldim. Yaxshi bizdan nima yordam boshqa? Yaxshi, omon bo'ling. Yo'llar rozi bo'lsin. Rahmat, Alloh taolay yetkazdi. Rahmat, aka. Sizga omad, sog' bo'ling. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Yaxshi. Ko'rishguncha. Bo'pti aka, salomat bo'ling. Akamiz qarishlariga mana chiqarib o'ryapti meni. Bo'ldi. Rahmat aka, ishingizga omad. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ling, xursand bo'ldim. Yo'llar bo'lsin. Amin. Aytganingizga Allohu akbar. Shunchalik obunachilarimiz borligidan xursandmiz. Tanishlariga aytib, mashinamgacha olib borib qo'yishlarini iltimos qildi. Aka, ismingiz kim sizning? Sichan, Sichan. Sichan aka. Qulsar. Qulsaridan Sichan aka. Rahmat, xursand bo'ldim.